100 ta telefon obunachilaringizga. Do'stlar, hozir mana shu BMW M5 kapotida nima bor deb o'ylaysizlar? Ochamizmi? Ko'rsatamizmi? Ko'rsataylik. Obunachilarga, ha? Man Bir marta qilishsin, ha? Qo'llarim qaltirab ketyapti. Kelinglar, kelinglar. Buni qaranglar. Voy. 100 ta telefon har xil. Kimga Galaxy aytadi? Ham bor, Honor ham bor, Redmi ham bor, Samsung ham bor. Hamma hammasi 100 ta telefon obunachilaringizga. Ana obunachilarimiz. Sizni obunachilaringizga. Voy do'stlar, sharti nima? Hozir tushuntirib Sharti juda ham oddiy. Hop. Ikkalamizga obuna bo'lgan bo'lishi kerak va mana shu videoni kommentariyasiga любой bitta kommentariy yozish kerak. Komment yozib qo'ysa bo'ldi. Bo'ldi. Hech qanaqa homiylar, bir bolalar, hech narsa kerak emas. Shunchaki ikkalamizga obuna, komment. Tamom. Lekin Samarqandda boylar ko'p deganiga ishon, endi hosil qilyapman ishonni. Shunaqangi 100 ta telefonni подписчик ga shunchaki berib Shunchaki. olyapti. Shunchaki hech narsa kerak emas. Bo'ldi do'stlar, obuna bo'lib, komment yozib qo'yinglar. Har kuni jonli efirda aniqlaysiz. Qarang. Bitta telefon. Har kuni Hop. storiesimda yoki jonli efirda mana shu bitta-bitta telefonni g'oliblarga tarqataveramiz. Bo'ldi. Ma'qulmi? Obuna bo'lgan. Bo'ldi. Bo'ldi.